Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda qovun tushirish 3. AQSh prezidenti Jo Bayden yana ko'rinmas odam bilan salomlashdi. Gurbanguli Berdimuhamedov Shavkat Mirziyoyevga alabay sovg'a qildi. Putin o'z maqsadlariga erisha olmaydi. Olaf Scholz. Termiz shahrining sobiq hokimi qamoqqa olindi. Ozor armanchi yerasida yana otishma. Baku va Yerevan bir-birlarini ayblamoqda. Madaniyat vazirligida o'rinbosarlar yap-yangi. Vazir esa 15 yillik eski mashina minishi ma'lum bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev faxriy professor bo'ldi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya, O'zbekiston, Moskva, Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari xizmatlarimizni taklif etamiz. Murojaat uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Gurbanguli Berdimuhamedov Shavkat Mirziyoyevga alabay sovg'a qildi. Turkmanistonga rasmiy tashrifi doirasida prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu mamlakat parlamentining yuqori palatasi raisi Gurbanguli Berdimuhamedov bilan uchrashdi. O'zbekiston rahbariga alabay zotli kuchuk sovg'a qildi. Davlat rahbari Gurbanguli Berdimuhamedov tomonidan boshlangan keng ko'lamli ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar kuchli Turkmanistonni barpo etish uchun mustahkam poydevor bo'lganini alohida qayd etdi. Qovun tushirish 3. AQSh prezidenti Jo Bayden yana ko'rinmas odam bilan salomlashdi. Shavkat Mirziyoyev faxriy professor bo'ldi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkmanistonga rasmiy tashrifi doirasida Maxtumquli nomidagi Turkmaniston davlat universitetiga tashrif buyurdi. Yoshlar, san'at ustalari prezident Mirziyoyevni tantanali kutib olishdi. Bu yerda Shavkat Mirziyoyevga ushbu universitetning faxriy professor unvonini berish marosimi o'tkazildi. Universitet rektori Bayramgul Orazdurdiyeva va Turkmaniston fanlar akademiyasi prezidenti Allaberdi Ashirov Shavkat Mirziyoyevga faxriy professor libosi va tegishli unvon berilgani to'g'risidagi sertifikatni tantanali topshirdilar. Uchrashuv ishtirokchilariga murojaatda prezident ushbu unvon uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. Putin o'z maqsadlariga erisha olmaydi. Olaf Scholz. Ukrainadagi shafqatsiz urush Putinning ochlik va energiyadan behayolarcha qurol sifatida foydalanayotgani, Germaniyada va butun dunyoda ko'tarilgan narxlar, Germaniya va Yevropa o'nlab yillar davomida ko'rmagan sinovlarni boshdan o'tkazmoqda. Bu sinovlarni bizlarga Putin imperialistik bosqinchilik urushi bilan yakunladi. U Ukrainani dahshatga solmoqda. U ochiqdan-ochiq va mutlaqo mas'uliyatsiz ravishda dunyoga yadro qurolidan foydalanish bilan tahdid qilmoqda. U qo'rquv solish orqali bo'linish va qo'rqitishga tahdid qilmoqda. U bizning zaifligimizga umid bog'lagan, lekin u xayolparast. Biz kuchsiz emasmiz. Mamlakatimiz birdam, Yevropa birdam. Mamlakatimiz Yevropa ittifoqi doirasida ham, Ukraina bilan ham birdamlikni namoyish etmoqda. Xalqaro ittifoqlarimiz har qachongidan ham kuchli va mustahkamroq. Putin bu urushda o'z maqsadiga erisha olmaydi. Putin o'z energiya resurslaridan ham qurol sifatida foydalanyapti. Gidrometeorologik axborot 22-26 oktyabr kunlari O'zbekiston hududiga Kaspiy dengizi hududlaridan nam bo'lgan Volga bo'yi hududlaridan sovuq havo massalari kirib keladi. 22-26 oktyabr respublika bo'yicha vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Hava harorati me'yoridan 8-10 darajagacha pasayishi kutilmoqda. Termiz shahrining sobiq hokimi qamoqqa olindi. Termiz shahrining sobiq hokimi Xudoyberdiyev va yana bir qancha mansabdor shaxslar 5 ta holat bo'yicha davlatga 19.7 milliard so'm moddiy zarar yetkazganlikda ayblanib qamoqqa olindi. Bu haqda O'zA xabar berdi. Bosh prokuratura tomonidan mazkur shaxslarning harakatlarida Jinoyat kodeksining 167 moddasi 3 qismi A bandi, 205 moddasi 2 qismi A bandi hamda 209 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan jinoyatlar aniqlangan. Ozor armanchi yerasida yana otishma. Baku va Yerevan bir-birlarini ayblamoqda. Armaniston qurolli kuchlari qo'shini Ozarbayjonning Dashkisan va Kalibajar tumanlarini o'qqa tutdi. Bu haqda Ozarbayjon mudofaa vazirligi xabar berdi. Vazirlikning ta'kidlashicha, 20 oktyabrga o'tar kechasi Armaniston qurolli kuchlari bo'linmalari Dashkisan tumanining Astav hamda Kalibajar Malla bayramli aholi punktlari yo'nalishida qurollardan o't ochgan. O'z navbatida bunga qarshi Ozarbayjon armiyasining bo'linmalari ham tegishli javob choralarini ko'rgan. Armaniston mudofaa vazirligi bayonotiga ko'ra, Ozarbayjon qurolli kuchlari bo'linmalari mamlakatning sharqiy chegarasida joylashgan. Harbiy bo'linmalarga turli kalibrli qurollar, shuningdek, minomyotlardan o'q uzilgan. Madaniyat vazirligida o'rinbosarlar yap-yangi. Vazir esa 15 yillik eski mashina minishi ma'lum bo'ldi.
20-oktyabr kuni Madaniyat vazirligi o'z tasarrufidagi xizmat avtotransport vositalari, xizmat uylari va boshqa ko'chmas mulklari to'g'risidagi ma'lumotlarni e'lon qildi. Ro'yxatdan 6 ta avtomobil va 17 ta ko'chmas mulk o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirining xizmat avtomobili sifatida 2007-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz rusumli davlat belgisi 263 raqamli avtomobil qayd etilgan. Hujjatda vazirning 3 nafar o'rinbosari 2020-2021 yillarda ishlab chiqarilgan Malibu 2 avtomobillari xizmatidan foydalanishi ko'rsatilgan. Qolaversa, vazir o'rinbosari lavozimiga tenglashtirilgan axborot va matbuot xizmati boshlig'iga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti rusumli avtomobil ajratilgan. 2015-yilda ishlab chiqarilgan yana bir Lacetti esa navbatchi avtomashina sifatida qayd etilgan. Xizmat avtomobillariga asos sifatida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yildagi 258 sonli qarori ko'rsatilgan. Qolaversa, ro'yxatdan vazirlikka tegishli bo'lgan 17 ta ko'chmas mulk obyektlari ham o'rin olgan. Ulardan 14-tasi Toshkent shahrining Yunusobod tumanida, yana 3 ta obyekt Yashnobod, Sirg'ali va Olmazor tumanlarida joylashgan. Ulardan eng kichigi 49,156 kvadrat metr, eng kattasi 113 kvadrat metrni tashkil etadi. AQSh Rossiyaga qarshi sanksiyalar ro'yxatini kengaytirdi. 19-oktyabr kuni AQSh rasmiylari Rossiyaga qarshi sanksiyalar ro'yxatini bir Rossiya fuqarosi, shuningdek, Germaniya va Birlashgan Arab Amirliklarida joylashgan ikkita kompaniyani qo'shib kengaytirdi. Bu haqda AQSh Moliya vazirligi ma'lum qildi. Cheklovlar Yuriy Orexovga va Vashingtonga ko'ra, uning Nord Deutsche kompaniyalariga nisbatan qo'llanmoqda. Sanksiyalar ro'yxatiga kirish AQShdagi aktivlarni muzlatish va Amerika fuqarolari yoki kompaniyalariga ular bilan biznes yuritishni taqiqlashni anglatadi. AQSh hukumati shuningdek 5 nafar Rossiya fuqarosi va 2 Venesuela nefti savdogarini sanksiyalardan qochish va pul yuvishda aybladi. AQShning Nyu-York janubiy okrugidagi prokuraturasi ular AQSh harbiy texnologiyasi va sanksiyalar ostidagi Venesuela neftini noqonuniy olish sxemasida qatnashgan deb da'vo qilmoqda. Ayblanuvchilar orasida Yuriy Orexov, shuningdek, AQSh adliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, Krasnoyarsk o'lkasi gubernatori Aleksandr Usning o'g'li Artyom Us ham bor. Moskva migratsion inqirozida AQSh va G'arbni aybladi. Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik kengashi kotibi Nikolay Patrushev jahondagi yangi migratsiya to'lqiniga G'arb sanksiyalari sabab Yevropadagi energiya inqirozi ta'sir ko'rsatishini aytdi. 19-oktyabr kuni Xavfsizlik kengashi yig'ilishi yakunlari bo'yicha u odamlarning yashash joyini o'zgartirishiga, jumladan, iqtisodiyotdagi cheklov choralari oqibatlaridan majbur bo'layotganiga e'tibor qaratdi. Uning qayd etishicha, Qo'shma Shtatlar va uning ittifoqchilarining harakatlari butun dunyo bo'ylab, jumladan, Ukrainadan qochishlarning ko'p millionli oqimi keltirib chiqargan. U Afrika va Yaqin Sharqdan terror hududining kuchayishi munosabati bilan o'tgan yil davomida Yevropa va Osiyoga 28 million qochqin kelganligiga e'tibor qaratgan. Putin safarbar etilganlar bilan uchrashdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ryazan viloyatidagi G'arbiy harbiy okrugning poligonida bo'lib safarbar etilgan harbiy xizmatchilar tayyorgarligining borishini tekshirdi. Bu haqda Rossiya prezidenti matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum bo'lishicha, poligonda maxsus harbiy operatsiya o'tkaziladigan hududlarda topshiriqlarni bajarish uchun bo'linmalar va safarbar qilingan shaxsiy tarkibni jangovar muvofiqlashtirish ishlari olib borilmoqda. Rossiya mudofa vaziri armiya generali Sergey Shoygu turli harbiy muassasliklar bo'yicha safarbar etilganlarning jangovar tayyorgarligi va bo'linmalar tarkibidagi jangovar muvofiqlashtirish bo'yicha tegishli hisobotlarni taqdim etdi. Vladimir Putin taktik, o'qotar qurollar, muhandislik va tibbiy tayyorgarlik bo'yicha amaliyot mashg'ulotlarini ko'zdan kechirdi.